Mijozlar, manzilni ko'p kishi yaxshi tushuna olmayotganlar uchun mana o'zimiz 3 7 do'kon. Mana kiraverish, mana 3 7 emblema и kiraverish. Ko'rayotgan bo'lsani. Xo'p, ориентир qanaqa olamiz deydiganlar uchun mana bu tomonga Nur kafega moslab, mana Nur kafega moslab ориентир olasizlar, Nur burgerga. Tevamizda Avalon Artel bor. Bu tomonda yonimizda Texnobay bor. Shunga qarab kirib kelaverasizlar. Hozir do'konni ham ichki ko'rinishini ko'rsatamiz. Xo'p. Do'konimizni ichki ko'rinishi mana. Shu holat. Bizda faqat telefon emas, бытовой texnikalar ham bor qo'shimchasiga. Бытовой texnika, sovg'a salom. И muddati to'lovga любой narsani hujjatlashtirib beriladi, faqat tilladan tashqari. Tilla va puldan tashqari hamma narsa qiladi. И ustaxona so'raganlar uchun ustaxonagacha bor.